Bir o'n sohilga chiqish bu belgi daryo yoki suv havzasi qirg'oqlarga chiqish oldidan o'rnatiladi. Aholi yashaydigan joylarda 50-100 metr, aholi yashaydigan joylardan tashqarida 150-300 metr masofa oldinda o'rnatiladi. Belgi aholi yashash joylaridan tashqarida takrorlanadi va ikkinchi belgi 50 metrdan kam bo'lmagan masofada o'rnatiladi hamda haydovchini bunday holatda tezlikni kamaytirib e'tiborliroq bo'lishi haqida qayta ogohlantiradi.